Mana bularni kuzovi bor bo'lsa bo'ldi degan obunachilar bo'lsa, sizlarga 1,5 turbo mashinadan topib qo'ydim. Sal mashina tortish og'ir bo'ladi. А так зато Malibu. Ko'rgan qizlar "Vau, Malibusi bor ekan" deb o'ylaydi. Xo'p, mashina holatlari zo'r holatda turibdi, qimmat чехол lar qo'yilgan. Xo'p. Зато panorama tomlari bor. Bagaj holatlarini ham sizlarga ko'rsataman. Bagaj holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Yangi propan qo'yilgan ekan, akalar, nasib bo'yicha. Xo'p. Aka, nechinchi yil ishlab chiqarilgan bu? 2020. 2020-yil ishlab chiqarilgan. Пробег qancha bo'lgan? 71 ming. 71 ming halol o'zini yurgan, ha. Xo'p. Краска si qanaqa buni? Краска lar toza. Yo'q, joyi nimasi? Propan 4 поколение aka. Propan, ha, 4 поколение. 800 kilometr 750 ta yurib beradi dальныйga. Ha. Xo'p. Пробег qancha dedik? 71 ming. 71 mingta. 71 ming yurgan. Narxi? 21 ming so'raymiz, kam bor. Telefon nomeringiz? 91lik 974 00 99. Akalar, aloqaga chiqsalar bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.